Assalomu alaykum akalar, yangi набор imiz tayyor bo'ldi, bir ko'ringlarchi. Xudo xohlasa, qassoblarga aka, po'latdan чисто haqiqiy, hijolat qilmay, tig'lari ham, lezvalari ham aka. Sopi yog'ochdan bo'lgan, qo'rg'oshindan quyilgan. Xudo xohlasa, haqiqiy qo'l mehnati. O'choqda yasaladi, sug'oriladi, чисто po'lat akalar. Xo'p, terishi lovqoni ham. Xudo xohlasa, bu ham чисто po'lat. Sopi yog'ochdan bo'lgan, maza qilib xizmatlaringizni qiladi akalar. Xo'p, qo'y so'ygani, bu narsaga yaraveradi. Ro'zg'or, ya'ni nimaki bo'lsa yaraveradi aka. Manavilarimiz aka, boltamiz. Bu ham чисто bu po'latdan bo'lgan, maza qilib ishlatadi, hijolat qilmaydi akalar mana. Bitta musati bor. Xudo xohlasa, mana. Akalar, kesishlarga ham bir baho beringlarchi. Xudo xohlasa, mana aka. Kesishlari ham aka, lezvadan, xudo xohlasa aka. Terishilgani ham aka. Lezvalari oladi bu ham, lezvalari aka mana. Ko'ryapsiz, xudo xohlasa xizmatini qilib beradi. Bergandan keyin aka, bu sog'aga bersangiz ham, o'zi ishlatsangiz ham, qassob akalarimiz ishlatsa ham maza qiladi aka. Xo'p, доставка miz bor akalar. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'yicha yetkazib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxlari akalar 1 200 000 so'm. Bosinglar.